Bilasanmi, hali ham odamlar meni yaxshi ko'radi. Muhimi, xizmat qilganmiz. Qolganini vaqt hal qiladi. Yur, undan ko'ra biron yo'lga boraylik sayohatga. Qayerga boramiz yo xaritani yo'qchini bor ekan? Yaxshi, hozir xaritani tekshiramiz. Mana, yaqin atrofdagi joylar chiqdi. Sirli qasr. O, bu qanday joy ekan? Haqiqatdan ham juda ajoyib joyga o'xshayapti. Ha, aynan. Tura qol unda, hozir yo'lga chiqaylik. Ko'ndirding. Ketdik bo'lmasa. Bizni kuzayting, qiziq bo'ladi. Sarguzashtga tayyormisan? Qasr sari. Ha, keting. Bu yo'l sehrli ko'rinadi. Tezroq yuramiz, sarguzasht kutmoqda. Yana biroz. Qasr allaqachon elixir bor. Albatta, bu ajoyib bo'ladi. Bu yerdan qanday o'tamiz, a? Bilmadim, qanday o'tamiz. O'ylaylik. Balki samolyotni yoqarmiz. Orqa qaytaylik, katta daraxtni ko'rdim. Ha, u bilan jarlikka ko'prik qilamiz. Kuch bilan itar. Yiqilmoqda, ehtiyot bo'l. Ajoyib ko'prik tayyor. Keling, o'tamiz. Mana bu yog'och bizga o'tishga yordam beradi. Sekin asta muvozanatni saqlab. Shoshilma, bir qadamdan. Nihoyat o'tdik. Zo'r, endi davom etamiz. Mana sirli qasrga yaqin kelib qoldik. Ha, juda ham qiziqib ketyapman, qanday sir bor ekan u yerda. Ey Samsung, nega qo'rqamiz? Oxir o'zimiz keldik-ku. Qiziqishimiz qo'rquvdan ustun-ku bizni. Ha, to'g'ri aytasan do'stim. Ichkariga kiramizmi? Ha, keling, oldinga. Bu yer qorong'u va katta ekan. Ha, lekin qiziq. Oldinga boramiz.